Şirning taqsimoti. Şir bir yilpizni 10 böğrünü boshqarishga taklif qilibdi. Ham uning yemeklikni taqsim qilishini buyuribdi. Yilpiz go'shtni olgandan keyin go'shtni 11 parchaga bo'lib, o'z bir parchani elib, qolganini böğrlarga beribdi. Lekin böğrlarning hammasila o'ziga tekkan go'shtning ozligini his qilib, yilpizning taqsimotiga rozi bo'lmabdi. Ham yilpizga xirs qilibdi. Yilpiz bir böğrni damalliqqa bir taraf qila olasimi, lekin 10 böğrning adivini berib, o'ziga bosh akkuzishga amalsiz qilib, noiloj Shirni izlab kelib, xizmatidan istifa bermoqchi bo'pti. Shir, meninkini ko'r. Az to'la ko'zing ichilib qolsa, ajab emas deb, go'shtni 11 parchaga bo'lib, o'zi eng cho'ng bir parchani elib, qolganini böğrlarga tashlab berib, qolganini o'zinglar qandoq taqsimlashni bekitib olinglar debdi. Böğrlar bir-biridan qizg'inib, cho'ngroq go'shtga ega bo'lish uchun bir-biriga hujum qilib, talashga tushibdi. Natijada tang taqsimlashga erisholmabdi. Yilpiz qoyil bo'lgan holda, bu qanday usul deb so'rabdi Shirdan. Shir, anglamaganmiding? Bu insonlarning unum maashi deyiladi. Ikkinchi kuni Shir o'xshashla go'shtni 11 parchaga bo'libdi va o'zi 2 parchani elib olibdi. Ondan böğrlarga qarab, muloyimlik bilan, buni o'zinglar bo'lishib olinglar debdi. 10 böğre 9 parça go'shtga bir qarab, yenidagi hamrolarga bir qarab qo'yib, go'shtga o'zini etibdi. Dahshatli talashishdan keyin eng ojiz bo'lgan böğre holidan ketib yiqilib qopti. Qolgan böğrlar bir parchadan go'shtga ega bo'pti. Yilpiz texmi qoyil bo'lgan holda, bu qanday boshqarish usuli deb so'rabdi. İqtidarsızlarni shallavitish deganni anglamaganmi? Debdi Shir kulib turib. 3-chi kuni Shir o'xshashla go'shtni parchalabdi. Lekin bu qatim 2 parcha qilib bo'lib, bir parchani o'zi elib, bir parchani böğrlarga tashlab berib, o'zinglar bo'lishib olinglar debdi. Böğrlar yemeklikka erishish uchun bir-biri bilan qattiq elishibdi. Eng oxiri eng kuchlik bir böğre barliq böğrlarni yengib, go'shtni yolg'iz egilabdi. O mag'rurlik bilan jang o'ljisiga eg'iz tegibdi. Qo'sig'i to'yib, eshib qolganini böğrlarning martabasi bo'yicha oz-ozdan bo'lib beribdi. Shuningdan keyin Shir faqat bir böğrni boshqaradigan bo'pti. Başqa ishlarga ko'ngil bo'lmaydigan yemeklikni shu bir böğrega bersa, hamma ishni shu böğre qiladigan bo'pti. Yilpiz qoyil bo'lgan holda, bu usulni nima deb ataymiz deb so'rabdi Shirdan. Xizmat o'rniga talishib chiqish deyiladi debdi Shir beparvo holda. Oxirgi kuni Shir barliq go'shtni o'z egilib olib, böğrlarni o't cho'p yeyishga buyuribdi. Buningdan burun to'li urushib, yemeklik talishib, holdan ketgan böğrlarning Shir bilan elishqidak holi qolmag'achqa, yavaşlik bilan bo'ysunishga majbur bo'pti. Yilpiz ajablangan holda, bu qanday boshqarish usuli deb so'rabdi Shirdan. Bu tinch ittifoq jamiyat barpo qilish deyiladi debdi Shir mag'rurlangan holda. Bu hikoyadan nimalarni his qildingiz? Shirning boshqarish usulini burunsiz yashagan muhitda his qilib beqibsizmi? Bu hikoyadan har kim har xil xulosa chiqarishi mumkin. Endi sizning chiqargan xulosangiz nima bo'ldi ekan? Manba Termiler jurnaldan.